Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga juda ham tez tayyorlanadigan nonushta bob taom tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Masalliqlarni ekranda ko'rib turibsizlar. Birinchi bo'lib sabzavotlarni artib to'g'rab olishimiz kerak bo'ladi. Hammasini qizil bolgarskiy, yashil bolgarskiy, pomidor va yashilliklar ishlatiladi. Sarımsoq ishlatiladi. Uni ham olib mayda qilib to'g'rab olishimiz kerak. Alohida qirg'ichdan kolbasa bilan pishloqni o'tkazib olamiz. Tovamizga sariyonni solib yaxshilab eritib olamiz. Sarımsoğumuzdan solib yaxshilab qovurib olamiz. Qovurib olganimizdan keyin to'ralgan sabzavotlarni solib, yaxshilab aralashtirib, ozgina tuzlab yuboramiz. Bitta tuxumni alohida idishda chaqib, aralashtirib tashlaymiz. Tovamizga kolbasa bilan sirli aralashmani solib, ustidan tuxumni quyib yuboramiz va qopqog'ini yopib, olov iloji boricha pasaytirib, dimlashimiz kerak bo'ladi. Taxminan 3-5 minutda dimlanib chiqadi. Taomimiz tayyor bo'ldi. Tarelkaga solib tortishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham tez tayyorlanadigan taomlardan bittasi. Tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqadigan bittaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar. Assalomu alaykum, Registon TV muxlislari. Bugun sizlarga yashillikli quymoq tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Masalliqlarni ekranda ko'rib turibsizlar. Birinchi bo'lib idishimizga unni solamiz. Tuz solamiz. Yashilliklardan ko'k piyoz va pomidorni bilan ham solamiz. Bitta tuxum chaqamiz, 1 stakan sut solamiz. Pishloq qirg'ichdan chiqarib sovolamiz. Bir choy qoshiq razrixli til, xamir qavartma tozi solamiz va yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Tovani qizdirgani qo'yamiz va yog' solamiz tegiga. Qizigan yog'imizga aralashmani quyib, qizarguncha o'rtacha olovda pishirib olishimiz kerak. Qopqog'ini sochiq qovurib yopib olamiz va quymoq ustini yopib qo'yamiz. Quymog'imizdan teskarisin o'g'irib, endi qopqog'ini o'zini yopib, yana pasaytirib dimlab qo'yamiz. Tegini tekshirasizlar, ozgina ko'tarib tekshirib olsa bo'ladi.
Qizargan bo'lsa, tarelkaga olib, dasturxonga tortishimiz mumkin. Yonida mayonezli yoki pomidorli sos bilan tortsa bo'ladi. Tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha Alloh taolaga omonat bo'linglar.